Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar va xorijlik aka ukalar. Sog'misizlar, salomatmisizlar? Bugun biz kaptar uya tayyorladik. Shuni izohlab sizlarga taqdim etaylik deb qo'ydik. Kaptar uyamiz uzunligi 150 sm, eni 70 sm, bo'yi 110 sm. Ichiga 10 ta xona soldik buni. Marta kirib chiqadilar. Kaptarlar marta katta eshigi bor. Mana katta eshigi. Ichlari ham xanir, hamma yo'g'i. Uyalari mana tepada 5 ta, pastda 5 ta uyasi bor. Hamma yo'g'i fanerdan bo'lgan, haligi yomg'ir chachinga ham hamma yoqqa chidamli bo'lgan. Xo'sh, ko'rinishi mana sal uzoqroq qilsak, bunday qilib bir narsani suyunlatib qo'ysa ham chiroyli bo'ladi, xudo xohlasa. Bunimizni narxi 800 ming so'm. Qiziqqanlar bo'lsa telefonga chiqaverasizlar. Yana ko'chada hozir jo'ja kataklarimiz, tovuq kataklarimiz bor. Endi ayb sanamaslar, kataklarni ko'chaga olib chiqib biz ham bozorga qo'yib qo'yamiz. Har doim o'sha chiroyli kataklarimizdan bor, jo'ja kataklar, yana bir ikkita kurk tovuqqa, xo'rozga bor. Mana shu birinchi ko'rinayotganimiz 120 ga yoni 80 ga 80. Narxi 400 ming so'm. O, yaxshimisiz? Keyingisi 170 ga 1 ga 1. Narxi 700 ming so'm. Jo'ja katak tevadesi 120 ga 50 ga 50, tagisiga 85 ga 50 ga 50, 250 ming, 200 ming so'm. Narigisi 1,5, 160 ga yoni 80, bo'yi 1 metr. Narigi ham 170 ga 1 ga 1 haligi. 600 ming, 700 ming so'm. Mana bu yerda endi xo'roz katagimiz bor, mana ishxonada turibdi. Xudo xohlasa. Mana 115 ga yoni 85, 80, bo'ylari 85 dan. Buni narxi 700 ming so'm. Mana bu yerda hojatxona bor. So'raganlarga zarur bo'lsa, bunday qilsam endi chiroyli ko'rinar ekan. Narxi 1,5 million so'm. 120 ga eni 90, bo'yi 220 bo'lgan. Qiziqqanlar bo'lsa murojaat qilaveradi. Farg'ona viloyati Yozyovon tumani Toshqo'rg'on qishloq Shabboda 108 93 536 06 31 telefon raqamimiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.